Assalomu alaykum. Hunarmand TV YouTube kanalimizga reklama qabul qilamiz. Biznesingizni biz bilan rivojlantiring. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlar. Bugungi videomizda Surxondaryo viloyat Qiziriq tumanida 1000 kvadratga yaqin MDF jarayonlari boshlandi. Inshaalloh hozirlar ustalarimiz ishlayapti. Mana ikkita o'rta qism bo'ldi. Birinchi ishimiz, ya'ni to'yxonani MDF jarayonlarini bitgandan keyin yana bir video qilamiz to'liq. Azizlar, qanchaga bitdi, qancha bo'lyapti? Barchasini aytamiz. 1000 ga yaqin joyimiz. Eng katta ishimiz mana shu bo'ladi, eng katta obyektimiz. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz, ustalarimiz o'zi zakazlar bor, ishlayapti Surxondaryo o'zidan ham olingan zakazlar. Imkon qadar vaqtga qarab navbat-navbat qilib berishadi. Aboy xizmati mavjud bizda. Kanalimizni reklama qilib beramiz. 12 ta viloyatdan xohlagan tadbirkorlarimiz, masalan, aka-ukalarimiz aloqaga chiqaverasizlar, kelishtirib qilib beriladi. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz, Telegram, WhatsApp ularga raqam qo'yamiz, aloqaga chiqaverasiz savollar bo'lsa. Kanalni mehmon bo'lganlar, obuna bo'lib qo'yinglar, like esdan chiqmasin, zakaz olamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.